Assalomu alaykum, assalomu alaykum do'stlar. Ina, xudo xohlasa, chiyalar ham pishibdi. Ina, chiyalar ham pishibdi. Молодец, chiyani ham olib закуска tayyorladi. Do'stlar, bu joylarni yodlaringizga tushirdingizlarmi? Bu yerlarni o'zlarimiz qilvadik bu ishlarni, bilsangizlar. Kapsula deb nom qo'yadik bunga. Bu manzilni bilasizlar, Sardor to'yxona, Nur to'yxonasi. Og'amiz xudo xohlasa bu yerni nasibasi ishga tushiribdi, chiroylatib. 1, 2, 3, 4, 5 odam законный o'tiradi ekan. Ovqatlarni gezib kelsa, grill, baliq, shashlik, kabob hamma o'zlar bor dedi. Endi xudo xohlasa kelib, endi xudo xohlasa ko'rib baho berasizlar bunga. Lekin Sardor aka aytishi bo'yicha o'ldiraman, yaraman dedi. Ina. Ina. Kapsulalarni ko'rdingizlar, ustlarına ajoyib setkalarni yopishtiribdi. Ustidan klonkani ham qo'yibdi, agar yomg'ir yoqib qolsa mabodo. Bu ham taraf ham ina. Hamma o'z bor edi. Xudo xohlasa do'stlar, kelaverasizlar. Nur to'yxona manzil. Ina mevalarni teyi ajoyib. Dim zo'r deydi. Soat azonki 10dan kechki kelishib o'tiraverasizlar. Tushundingizlar axrang? Ko'p odam 9da ketib qolaman deydi, ko'p odam 10da. Endi qolaversa keyin ko'raverasizlar. Sardor aka gap yo'q, молодец. Kapsulalarni ishga tushirib zo'r qilibdi lekin. Esa bilasizlar, telefon nomeri shart emas endi Sardor, ammo manzili ma'lum. Nur to'yxona. Hammani ishlarini omad, sog' bo'ling, salomat bo'ling. Bizani kuzatib boshda davom eting, xudo xohlasa. Ishlarimiz avjida, hamma ishlarni omad. Sog' bo'ling, salomat bo'ling.